Assalomu alaykum, hurmatli teletomoshabinlar. E'tiboringiz markazda hududimizda yuz bergan voqea hodisalar tafsilotlari bilan efirda TTV yangiliklari informatsion dasturi studiyada Mohinur To'rabayeva. O'zbekistonda iste'molchilar huquqlarini himoya qilish to'g'risidagi qonun ijrosining ta'minlanishi va tizimda amalga oshirilayotgan ishlar haqida raqobatni rivojlantirish va iste'molchilar huquqlarini himoya qilish qo'mitasi boshqarma boshlig'i Dilmurod Botirov brifingi. 26 aprel O'zbekiston Respublikasining iste'molchi huquqlarini himoya qilish to'g'risidagi qonuni qabul qilinganiga roppa-rosa 27 yil to'ldi. Shu munosabat bilan bugungi brifingda O'zbekiston Respublikasi raqobatni rivojlantirish iste'molchi huquqlarini himoya qilish qo'mitasi tomonidan joriy yilning 1-choragi davomida amalga oshirilgan ishlar to'g'risida ma'lumot berib o'tmoqchimiz. Xabaringiz bor, mamlakatimiz olib borilayotgan ma'muriy islohotlar natijasida Monopoliya qarshi kurash qo'mitasi va uning huzuridagi iste'molchi huquqlarini himoya qilish agentligi optimallashtirilgan holda alohida maqomga ega bo'lgan yagona raqobatni rivojlantirish va iste'molchilar huquqlarini himoya qilish qo'mitasi sifatida qayta tashkil etildi va qo'mitaning asosiy vazifasi sifatida iste'molchilar huquqlarini himoya qilish, aholining huquqiy va iste'mol madaniyatini yuksaltirish asosiy vazifalardan biri sifatida belgilandi. Qo'mitaga 1-chorak davomida iste'molchilar tomonidan 5200 dan ziyod arizalar kelib tushgan bo'lib, ushbu arizalarni ko'rib chiqish natijasida iste'molchilarga 3 milliard so'mdan ortiq mablag'da qayta hisob-kitob qilish ta'minlandi. Shu bilan birgalikda iste'molchilar huquqlarini himoya qilish bo'yicha olib borilgan o'rganishlar hamda ijtimoiy tarmoqda yoritilgan ma'lumotlar asosida o'tkazilgan o'rganish va tahlillar natijasida 260 mingga yaqin iste'molchilarga 23 milliard so'mdan ortiq mablag'lar qayta hisob-kitob qilish ta'minlandi. Xabaringiz bor, har yil 15 mart bo'yicha iste'molchi huquqlarini madaniyatini oshirish, ularni bilimini yuksaltirish bo'yicha qo'mita tomonidan xalqaro hamkorlik tashkilotlari bilan keng ko'lamli hamkorlik ishlari olib borilmoqda. Bugungi brifingdan foydalanib, muhim bo'lgan xabarlardan birini eslatib o'tmoqchimiz. Dori vositalari va tibbiy buyumlarni oldi sotish bilan shug'ullanuvchi xo'jalik yurituvchi subyektlarda davlat tomonidan belgilangan cheklangan ustama narxlar belgilanishi qonun bilan belgilab qo'yilgan. O'zbekiston Respublikasi prezidentining aholini sifatli dori vositalari va tibbiy buyumlar bilan ta'minlash yuzasidan qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi qaroriga muvofiq joriy yilning 1-maydan boshlab jismoniy shaxslar tomonidan sotib olingan dori vositalari uchun dorixonalar tomonidan taqdim etilgan xarid cheki, soliq organlarining maxsus mobil ilovasidan ro'yxatda o'tkazilganda dori vositalariga ustamalar yuqori qo'llanilganligi aniqlangan taqdirda qo'mita tomonidan huquqbuzarlikni sodir etgan shaxsga nisbatan ma'muriy javobgarlik to'g'risida kodeksga asosan tegishli javobgarlik choralarini qo'llanishi belgilangan. Yuqoridan kelib chiqib, dori vositalari va tibbiy buyumlar savdosi bilan shug'ullanuvchi xo'jalik yurituvchi subyektlardan cheklangan savdo ustamalarini qo'llanishiga qat'iy amal qilishlaringizni so'rab qolgan bo'lardik. Yurtimizning barcha jabhalari qatori To'rtko'l tumanida ham atoqli shoir Muhammad Yusuf tavalludining 69 yilligi keng miqyosdan nishonlandi. Qoraqalpog'iston Respublikasi To'rtko'l tumanidagi 29-chi sonli umumiy o'rta ta'lim maktabida qalami o'tkir shoir Muhammad Yusuf tavalludiga bag'ishlab tadbir o'tkazildi. Ushbu kechada tuman xalq ta'limi bo'limiga qarashli 21-25 sonli maktablardan o'qituvchilar hamda o'quvchilar tashrif buyurishdi. Shuningdek, tadbir davomida qozoq, turkman hamda rus tillarida she'rlar ijro qilinganligi, yoshlar orasida millatlararo totuvlik, diniy bag'rikenglik sifatlarini mustahkamlashga xizmat qildi. O'zbekiston vatanida yashayotganim uchun yali buysonyan. Bu O'zbekiston vatanimiz ko'p millatli xalqdir. Endi o'sha xalqlarning bir yerda biz turkmen millatiga maxsusdir. Turkmen maktabinda ta'lim tarbiya berib kelyar. Endi bahar oylari, durli bayramchiliklari yog'irlan ay. Ana shu ayda Navruz bayramchiliklarini geçirdik. Ondan sonra ana aprel ayında Muhammad Yusuf'un doğulun gününe bağışlanan akşamını ana bizim Türkmen mektepleri olup beylik mekteplerin hatarında katnaşıp geliyor. Tadbirda turli tillarda şoir icadiga bağışlap şiirler, kuy qo'shiqlar icra qilindi. Taqdim qilinayotgan sahna ko'rinishi esa kechaning yuqori saviyada tashkil etilganligini yaqqol namoyon qildi desak mubolag'a bo'lmaydi. Yorqin ijodi bilan qalblar da iz qoldirgan atoqli shoir ijodi asrlar davomida o'z boqiyligini saqlab qolishi shubhasiz. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyevning 2023 yil 11 aprel kuni o'tkazilgan video selektor yig'ilishida har bir vazir o'rinbosarlari, viloyat, tuman va shahar hokimlari, sektor rahbarlari, davlat tashkilot va muassasa rahbarlariga e'tiborga muhtoj yoshlar nomma-nom biriktirilishi belgilangan edi. Xususan Beruniy tumani hokimi Atabek Saparbayev va Qoraqalpog'iston Respublikasi Vazirlar Kengashi raisi o'rinbosari Abatbay Daniyarov tumandan o'zga
biriktirilgan 70 nafar yoshlar bilan uchrashib, ularning muammolarini aniqlab, murojaatlarini tingladi. Shuningdek, yoshlar markazida tashkil etilgan uchrashuvda yoshlarni kasb-hunarga o'qitish, IT bo'yicha kurslarga qatnashishni tashkil etish borasida takliflar berildi. Shundan so'ng tibbiy davolanishga muhtojligi bor yoshlar tuman tibbiyot birlashmasi tomonidan nazoratga olindi va sog'lig'ini tiklash uchun amaliy yordam beriladigan bo'ldi. Shimoli g'arbiy harbiy okrug qo'shinlarida o'z yigitlik burchini o'tash uchun kelgan yoshlar yurtimizni himoya qilishga ahd qilib vatanga qasamyod qabul qilishdi. Shu munosabat bilan Nukus garnizonidagi harbiy qismlarining birida o'tgan tantanali tadbirda Shimoli g'arbiy harbiy okrug qo'shinlari qo'mondoni general-mayor Farhodjon Shermatov, Qoraqalpog'iston Respublikasi Vazirlar Kengashi raisining yoshlar siyosati, ijtimoiy rivojlantirish va ma'naviy ma'rifiy ishlar bo'yicha o'rinbosari Abatbay Daniyarov, Nukus harbiy prokurori adliya polkovniki Shuhrat Zairov, davlat va jamoat tashkilotlari vakillari hamda muddatli harbiy xizmatchilarning ota-onalari va yaqinlari ishtirok qildi. Yangi chaqirilgan muddatli harbiy xizmatchilar ona yurtimizning sarhatlarini, xalqimiz tinchligi va osoyishtaligini so'nggi nafasi qolguncha himoya qilishga ont ichib, vatanga qasamyod qabul qilishdi. Quruqlikda, suvda, havoda, har qanday sharoitda o'z burchimni vijdonan bajarishga, har qanday mashaqqatli sinov va qiyinchiliklarda ham el yurtimning yuksak ishonchini oqlashga tantanali ravishda qasamyod qilaman. Harbiy orkestr sadolari ostida O'zbekiston Respublikasi va Qoraqalpog'iston Respublikasining davlat madhiyalari kuylandi. Shimoli g'arbiy harbiy okrug qo'shinlari qo'mondoni general-mayor Farhodjon Shermatov va boshqalar nutq so'zlab, ona yurtni himoya qilishdek muqaddas burchni bajarishga kirishgan yangi muddatli harbiy xizmatchilarni qutlashdi. Vatanga qasamyod, har bir vatanparvar, yurtsevar yigitning o'z vatani va xalqiga bo'lgan mehru muhabbati, sadoqatining yorqin ifodasi ekani e'tirof etildi. Shuningdek, so'zga chiqqanlar yigitlarni hayotida bir marta bo'ladigan unutilmas kun munosabati bilan tabriklab, ularga yuksak ishonch bildirishdi. Nukus garnizoni Ma'naviyat va Ma'rifat markazining harbiy orkestri tomonidan ijro etilgan milliy kuy va qo'shiqlar tantanaga bayramona ruh bag'ishladi. Tantanali tadbirdan so'ng or-nomusini o'rtaga qo'yib, qasamyod qilgan askarlar sharafiga bayramona dasturxon yozildi. Yaqinlari bilan didor ko'rishishi uchun sharoitlar yaratildi. O'g'limiz kelganiga 15 kun bo'ldi. Biz hozir o'g'limizga shunday qarab turib, o'zini yigitlik burchini bajarishdek mashaqqatli ishlarida bo'layotgan vazifalarini o'tayotganini ko'rib xursand bo'ldik. Chiroyli kiyimlari kiyibdi, o'ziga yarashibdi. Prezidentimizga mingdan ming rahmat. Armiyada mana shu yerda bo'lgan sharoitlarni ko'rdik. Oshxonalar, yotoqxonalar chiroyli bajaradigan mashg'ulotlariga qilib berilgan sharoitlar juda ham chiroyli. Biz bundan juda ham mamnunmiz. Tomorqaga polis va sabzavot ekinlarini ekish oziq-ovqat xavfsizligini ta'minlashda muhim hisoblanadi. Bu borada beruniyliklar o'ziga yarasha tajribaga hamda tomorqachilikda alohida maktabga ega. Erta bahordan boshlangan harakatlar yer ilmini olgan dehqonni tinch o'tirishga qo'ymaydi. Berendi ana Qizilqala ovul fuqarolar yig'inida 2023 yil ertaki ekin tomorqa yerlarini aholi xonadonlar ekishlari olib borilmoqda. Hozirgi kunda oziq-ovqat xavfsizligini ta'minlash bo'yicha kartoshka, piyoz, sabzavot, palz ekinlarini ekishlari olib borilmoqda. Qizilqala ovul fuqarolar yig'ini rayondan olis hududda joylashgan joyga Qazaq yap kanalidan suv keladi, suvning oxiri oyoq ushunda. Shundan buyil suv kelib turibdi, tomorqadan samaralini ekish ishlari olib borilmoqda. Tumandagi Qizilqala ovul fuqarolar yig'inida ham bu yil tomorqada mahsulot yetishtirish o'tgan yilga nisbatan ancha yaxshi. Chunki obihayot bo'lgan suv bu yil erta keldi. Hudud fuqarosi Odil Reymovning tomorqasida barcha poliz mahsulotlari va mevali daraxtlar mavjud. Bugungi kunda tumandagi aholi o'z tomorqasidan unumli foydalanib, nafaqat o'z oilasi turmush tarzining to'kin bo'lishiga, qolaversa bozor iqtisodiyotiga ham o'z hissasini qo'shmoqda. Adabiyotimizga chaqnab kirib kelgan, qisqa vaqt ichida O'zbekiston xalq shoiri sifatida tanilgan Muhammad Yusuf tavalludiga bag'ishlangan tadbir Xorazm viloyatida ham tashkil qilindi.
O'zining betakror asarlari orqali o'zbek she'riyatida o'chmas iz qoldirgan serqirra ijod sohibi O'zbekiston xalq shoiri Muhammad Yusuf tavalludining 69 yilligi munosabati bilan Xorazm viloyati Qo'shko'pir tumanidagi 11-sonli umumiy o'rta ta'lim maktabining ona tili va adabiyot fani o'qituvchisi Muslima Qurbonova tomonidan Mehr qolur, muhabbat qolur nomli adabiy badiiy tadbir tashkil etildi. Unda so'zga chiqqanlar o'quvchi yoshlarga Muhammad Yusuf hayoti va ijodiy faoliyati, uning adabiy merosi, shoir asarlarining navqiron avlod tarbiyasida tutgan ahamiyati xususida muhim fikrlarni aytib o'tdilar. Shuningdek, tadbir davomida shoirning serqirra ijodkor ekanligini ko'rsatadigan she'rlari ta'lim dargohining she'riyatga oshno o'quvchilari tomonidan aytildi. Bir arslonning ketdi o'zbekning, oxi ko'kka yetdi o'zbekning, quyosh yig'la osmon azatut, Muhammadin ketdi o'zbekning. Bilal ketdi, shoniga ketdi, jannatning ayvoniga ketdi, turk yukini yelkalashay deb Yassaviyning yoniga ketdi. Shoir ijodi o'zbek qo'shiqchilik san'atida ham muhim o'rin tutgan. Uning qalamiga mansub she'rlari san'atning yorqin va iste'dodli namoyandalari tomonidan ham kuyga solingan. Kechada ushbu diltortar ashulalarga ishtirokchilar tomonidan raqslar ijro qilindi. Shundan so'ng maktabning iqtidorli o'quvchilari tomonidan Muhammad Yusufning so'nggi kunlari haqidagi sahna ko'rinishi namoyish qilindi. Unda 7-B sinf o'quvchisi Usmon Shavkatov bosh rolni mahorat bilan ijro qildi. Oh, mening ortimdan ovora onam, bir parcha yuragi ming pora onam, har baloni ko'rib yorug' dunyoda, Toshkentni ko'rmagan bechora onam, bolang bo'lib bir bor boshlab keldimmi? Endi men ham senga o'g'il bo'ldimmi? Xulosa qilib aytganda, shoirning sodda, samimiy va hech kimning ijodiga o'xshamaydigan, o'qiganda yodingizda, kuylaganda tilingizga o'rnashib, qadrdon bo'lib qoladigan misralari uning she'riga ilohiy e'tiqod qo'yganidan nishonadir. Ma'naviyat festivali doirasida To'rtko'l tumanidagi 1-son kasb-hunar maktabida respublika targ'ibot guruhi a'zolari, ma'naviyat va san'at xodimlari, yozuvchi va shoirlar ishtirokida xalq konstitutsiyasi bilan xalqchil davlat sari shiori ostida madaniy-ma'rifiy targ'ibot tadbiri o'tkazildi. Ma'naviyat festivali doirasida o'tkazilayotgan tadbirda respublika ma'naviyat va ma'rifat markazi tuman bo'linmasi rahbari Jonibek Settiyev ishtirok qildi. Tadbir davomida yangilanayotgan konstitutsiya to'g'risida yoshlarga mutasaddi tashkilot vakillari tushuntirish larni olib borishdi. Ayni kunlarda yoshlarga berilayotgan imkoniyatlar referendumda faol bo'lishga chorlashdi. Bosh qomusimiz hisoblangan konstitutsiyada belgilangan qonun va loyihalar xususida so'z yuritildi. Oliy o'quv yurtlariga kirishda 49.9% xotin-qizlar tashkil qilgan. Demak, bizda imkoniyat ko'p. Faolligimizni yanada oshiraylikda hammamiz o'zimiz uchun 30-aprel kuni bo'lib o'tadigan referendumda faol ishtirok etaylik. Ma'naviyat festivali doirasida o'tkazilayotgan kechada turli xil yo'nalishlarda iste'dodini namoyon qilgan yoshlar tomonidan ijro qilingan kuy-qo'shiqlar bayramona shukuh baxsh qilganligi bilan ahamiyatli bo'ldi. Festival doirasida respublika targ'ibot guruhi a'zolari, ma'naviyat va san'at xodimlari, yozuvchi va shoirlar ishtirokida mehr ulashib aksiyasi o'tkazildi. Aksiya davomida sektorlar tomonidan tumandagi ijtimoiy himoyaga muhtoj oilalar holidan xabar olindi. Dasturimiz davom etadi. Beruniy tumanida tazyiq va zo'ravonlikka uchragan xotin-qizlarning muammolari o'rganildi. Kunigacha Qoraqalpog'iston Respublikasi Beruniy tumanida tazyiq va zo'ravonlikka uchragan ayollar daftarda ro'yxatda turgan hamda himoya orderi berilgan xotin-qizlar bilan birgalikda sayyor qabul bo'lib o'tdi. O'tkazilgan uchrashuvda tazyiq va zo'ravonlikka uchragan xotin-qizlar muammolari o'rganildi va mutaxassislar tomonidan fikr va takliflar berilib, amaliy hamda qonuniy jihatlardan yordam berilishi belgilandi. Xususan, qonunchilikka kiritilgan o'zgarishlar atroflicha tushuntirildi. Hududlardagi ushbu muammolarning oldini olish bo'yicha mutaxassislar tomonidan zo'ravonlikka uchragan xotin-qizlarni sog'lomlashtirish, psixologik treninglar ham olib borilmoqda. Bu shulkim
2019 yılı cemiyetlik basamada kuralgan bolsa 2021 yılı kelip Özbekistan Respublikası Prezidentinin parmanına muapık mamlekettik şülkemi saplandı. Hazır bu yerde Respublikamızda belgili hukukşunaslar, bundan keyin psikologlar, sosyalık kadımız benim birge bu Respublika boylap her bir tek Biruni rayonunda biz Karalpakistan'ın en şetki hudutla aymaklarına barıp bol jerdegi jardemge mütaş hayal kızlarımızda kolumuzdan gelgençe kollap batla bularga salamat turmuşsa kaytar uşun Amerika asır batırmız. Uçuraşu devamda zoravolikka karşı kabul kılıngan halkora konvensiyalar ve milli konunçilik, tazyik ve zoravolik türleri, ulardan bartaraf yetiş ve ularga karşı kurashish sohasidagi ilg'or xorijiy tajribalar bilan tanishib, o'zlarini qiziqtirgan savollarga javob oldilar. Ramazon-i Sharif ezgulik, xayru saxovat va mehr oqibat oyi sifatida el yurtimizning ijtimoiy ma'naviy hayotida azal-azaldan alohida o'rin egallab keladi. Ushbu qutlug' oyda sabr va qanoat, shukronalik, ruhiy poklanish, mehr va ko'makka muhtojlarga yanada e'tiborli bo'lish, savobli amallar qilishdek olijanob fazilatlar ushbu oyda yanada ko'payadi. Bu borada yurtimiz tadbirkorlari va ishbilarmonlari ijtimoiy himoyaga muhtoj bo'lgan oilalarga xolis yordamlarini ayamadilar. Yer yuzidagi islom ummati bugungi bayramni ko'tarinki ruhda, shodu xurramlik bilan nishonlamoqda. Albatta, bunday bayramlarning tub mohiyatida tinchlik, ezgulik va shukronalikka yo'g'rilgan teran ma'no mujassam. Ramazon oyida xalqimiz o'zaro birdamlik, mehr-muruvvat, hayot tashvishlari va muammolarini birgalikda bir-biriga yelkadosh bo'lib o'tkazdi va o'zaro yordam an'analarini davom ettirdi. Mana azizlar, Ramazon oyi bu yil shunday shukuhli, barakotli bo'ldi. Mana yurtimizda 1500 dan ortiq masjidlarda 3000 dan ortiq qorilar xatmi Qur'on qilishdi. Ta Ramazonning avvalidan 27-chi kun, ya'ni Laylatul Qadrgacha Qur'on xatmilarini qilishdilar. Albatta, mana shu Qur'on xatmilar bo'lishligi Alloh taolo yurtimizga, elimizga barakotlar berishiga sabab bo'ladigan amallardan hisoblanadi. Alloh taolo mana shu Ramazon oylarida hammalarimizni baxtli, saodatli bo'lib, chiroyli hayot kechirmoqimizni Alloh taolo nasib ro'zi qilsin. Elimizga, yurtimizga barakotlar bersin. Xonadonlarimizga tinchlik, osoyishtalik ato qilsin. Hammalarimizga hayit bayrami muborak bo'lsin. Beruniy tumanidagi Shayx Abbos Vali Bobo jomi masjidida ham tong sahardan hayit namozida ishtirok etish va diniy amallarni jamoat bilan ado etish maqsadida yurtdoshlarimiz Ramazon hayit namozini jamoat bo'lib o'qidi. Shuningdek, tuman hokimining Ramazon hayit bayrami munosabati bilan xalqqa yo'llagan bayram tabrigini hokim o'rinbosari Umar Usmonov o'qib eshittirdi. Muborak Ramazon oyi musulmon olamida alohida o'ringa ega. Bir oy davomida tutilgan roza, qilingan savobli amallar, ehtiyojmand oilalarning holidan xabar olish, iftorlik dasturxonlarini yozish kabi xayrli tadbirlar savob amallar sirasini yanada oshirdi. Yangi tahrirdagi mehnat kodeksiga ish beruvchining tashabbusi bilan mehnat shartnomasini bekor qilishga oid bir qator yangiliklar kiritilgan. Jumladan, yangi tahrirdagi mehnat kodeksining 161 moddasi 2 qismida ish beruvchining tashabbusi bilan mehnat shartnomasini bekor qilishga oid 6 asos belgilangan. Ushbu moddada xodim pensiya yoshi yetganligi sababli u bilan tuzilgan mehnat shartnomasini ish beruvchining tashabbusi bilan bekor qilish ko'rsatilmaganligi sababli yangi tahrirdagi mehnat kodeksi kuchga kirgandan keyin ish beruvchilar xodim bilan tuzilgan mehnat shartnomasini xodim pensiya yoshi yetganligi sababli bekor qila olishmaydi. Bundan tashqari, amaldagi mehnat kodeksiga ko'ra 3 yoshga to'lmagan bolasi bor ayollar bilan mehnat shartnomasini ish beruvchining tashabbusiga ko'ra korxona butunlay tugatilgan hollarni istisno qilganda boshqa har qanday asoslar bilan bekor qilish mumkin emas. Yangi tahrirdagi mehnat kodeksiga ko'ra 3 yoshga yetmagan bolasi bor yoki 3 yoshga to'lmagan bolani yolg'iz tarbiyalayotgan ota yoki vasiy o'z mehnat vazifalarini muntazam yoki bir marta qo'pol ravishda buzganda ish beruvchining tashabbusi bilan mehnat shartnomasini bekor qilinishi mumkin. Bugun sizga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va lavhalarimiz aynan mana shulardan iborat edi. Keyingi dasturlarimizda yana sog' omonlikda ko'rishguncha xayr salomat bo'ling.